Oshir. Ma. To'g'ri deb. Aziz, nima? Dadang. Voh, bobojonim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aziz bolajonim, yaxshimisan? Ha? Bu senga. Tushundingmi? Rahmat. Ana o'rtoqlaringmi? Mayli. Ma, ularga olib borgin, xo'pmi? Xo'p. Ma, senga. Rahmat. Ketdik. Ana Komiljonning o'g'limi? Ha, Komilni bolasi? O'zini ko'rib turibsanmi? Yo'q, ancha bo'ldi ko'rmaganimga. Shundoq degan. Bo'lmasa bitta gap. Rahmatli otasi yaxshi bog'bon edi. Uni yaxshi toqachisi bor edi. Shuni Komiljondan so'rab olib chiqib bergin. Uni eski toqqachisini nima qilasiz-da? Uyda yangisini olib kelib qo'yganman-ku. Kerak bo'lsa ana bog'bon chaqirtirib beraman. Sen men aytganimni qilgin, xo'pmi? Ha, xo'p. Domla-yu. Assalomu Ha, alaykum. Komiljon. Salomatmisiz qo'shni? Ha, rahmat. Nima xizmat aka? Siz? Assalomu alaykum Va dada. alaykum assalom. Anchadan beri niyat qilib yuruvdim. Ha. Mahallada ochgan kutubxonangizga yangi kitoblar oling. Ha, shunaqami? Qani qo'lingizni oching. Topgan tukaningizni baraka bersin. Allohu akbar. Rahmat. Salomat bo'ling. Kamchilik bo'lsa rahmat. aytarsiz. Salomat bo'ling. Ha. Ha, bor ekanmi? Ha, mana bor ekan. Mana, hada. Ha, yaxshi. Qalay, ahvol yaxshi ekanmi? Ha, yaxshi ekan. Anchadan beri ishlarim yurishmayapti deydi. Bir oydan beri uyda o'tiribdi ekan. Ha, tushunarli. O'g'lim, Hı? mani toqqachiga ehtiyojim yo'q aslida. Lekin hayotda ehtiyojing bo'lmasa ham qo'shnidan biror narsa so'rab turgin. Toki u ham bizdan biror narsa so'rashda xijolat bo'lmasin. Tushundingmi? Tushundim ada. Endi ishxonangda biror ish bo'lsa, shu Komiljonni joylab qo'ysang yaxshi bo'lardi. Xo'p bo'ladi ada.